Qimmatli mahsulot emas, qimmatli mahsulot soting. Assalomu alaykum, sizlar bilan tadbirkor, marketolog Bunyodbek Rahimboyev. Bugungi mavzumiz juda ham ajoyib mavzu. Ko'pchilik inson onlayn ishlash xohlaydi, onlayn ishlamoqchi, lekin offlayn ta'lim. Qaysi biri afzal, onlayn afzalmi, offlayn? Sizga savol, siz ishlamoqchi ekansiz, siz Amerikaga ketmoqchisiz, siz rus tilini o'rganasizmi yoki rus tili o'quv markaziga borasizmi yoki oson ekan deb yoki ingliz tili o'quv markazigami? Вот siz bitta yana bitta savol, misol uchun siz tikuvchilikda ishlamoqchisiz, maqsadingiz tikuvchilik biznes qilish, siz tikuvchilik sentriga borasizmi yoki go'zallik salonigami? Ikkalasida ham ayollar o'qitadi-ku, to'g'rimi? Ayollar ta'minlaydi. Вот yoki ingliz tilida ikkisi ham o'quv markaz, rus tili ham ingliz tili ham. Siz qaysi biriga borasiz? Ya'ni demoqchiman, shu narsani bilib oling, siz avvalambo bilib oling, siz onlayn ishlamoqchi ekansiz, onlaynda ham o'rganish bilish kerak. Shunday savollar bor, menga offlayn kerak, offlayn yoqadi yo hokazo. Lekin tanasan bilib oling, agar siz onlayn ishlamoqchi bo'lsangiz, onlayn o'rganish ham bilishingiz kerak. Siz o'rganish bilmasangiz, nima uchun plus tomon bor? Chunki onlaynda plus tomon shundaki, ustoz to'g'ri o'quv markazida texnikalar bilan ta'minlaydi, imkoniyati kengdir, atmosferasi bordir, lekin onlaynda bir plus tomoni, siz onlayn distansionda уже ustoz qanaqa yondashyapti, ustoz mijoz bilan qanaqa ishlayotganini siz сразу bilib olasiz. Уже ya'ni tushunib olasiz, siz onlaynda shundagina mijoz bilan qanaqa ishlashni tushuna olasiz. Onlayn ustoz mijozga muloqot qilgan paytda ulgurolmay qolsa nima qanaqa texnika strategiyadan foydalandi, qanaqa programmadan foydalanib dars o'tishda, onlayn konferensiyada qanaqa programmada, onlaynda mijozlarni zakaz olishda qanaqa ishlaydi, onlaynda videolarni sumka qilganda qanaqa programmada, telefonda ishlaganda qanaqa, kompyuterda ishlaganda qanaqa programmadan foydalanadi. Misol dizaynda yo target degan narsalar bor, misol uchun dizayn qismi bor, telefon iloji yo'q, lekin telefon ham hozir iloji bor. Uni qanaqa qilish mumkin, ustozdan so'rashingiz mumkin. Onlaynda freelancing zakaz olganda, to'g'rimi? Вот qanaqa ishlashim mumkin onlaynda mijoz bilan? Muloqotni qanday olib boradi? Prezentatsiyani qanday qilib beradi? Onlaynda bemalol so'ray olasiz. Ustoz qanaqa qilasiz? Ustoz buni qilsa bo'ladimi? Ustoz nima qilsa bo'ladi? To'g'rimi? Lekin offlaynda qanaqa so'raysiz? Offlaynda siz ustoz berayotgan darsiga nisbatan so'raysiz, to'g'rimi? Shu narsani bilib oling. Onlayn ishlamoqchi ekansiz, onlayn o'rganing, shundagina zo'r imkoniyatlar ko'rasiz. Prosta sizda hamma offlayn offlaynga kelyapti. O'zi hozirgacha onlayn kelmasdan bir offlayn deb kelayotgan, shuning uchun onlaynga moslashish qiyindir, lekin bitta narsani bilib oling, onlaynga moslashsangiz onlayn imkoniyatlarni ko'rasiz. Chunki qarang, onlaynni siz o'rgangandan keyin dunyoni, bilimlarni o'rgana olasiz xohlagan joyingizda. Xohlasa Toshkentda bo'lsa borolmasangiz pul rasxotingiz kerak, siz boshqa viloyatda bo'lsangiz sotib olasiz onlayn o'qiysiz, plus ikkinchidan zakaz olib mijoz bilan ishlay olasiz, o'rgangan bilimingizni сразу amaliyotga qo'llay olasiz. Uchinchidan mijoz ya'ni o'quv nimaga borish uchun siz bilim so'rash uchun nimadir savolingiz bo'lib qolsa, 2 soat yoki ertangi darsni kutib o'tirmaysiz offlayndagidek, onlaynda сразу Telegram ishkasiga kirasiz, ustoz menga shunaqa savol kelyapti, javob berib yuboring deysiz, сразу javob keladi. Вот Telegram shu bilan gaplarga yetdi, onlayn yana imkoniyatlarki, bu yerda onlaynda tanishuvlar, do'stlaringiz ko'p bo'ladi. Ya'ni bir faqat bir tumanda yoki shaharchani do'stlar bolalar emas yoki bir talabalar emas, butun respublika kelib bo'lsa boshqa bir chet tilda ishlayotgan do'stlaringiz bo'ladi, o'zbek farzandlari, muloqot qilib chet eldan zakaz olib ikki hamkor bo'lib biznes qilishingiz mumkin. Вот mana sizga onlayn imkoniyatlar, ya'ni demoqchimanki, onlayn ishlamoqchi ekansiz, onlayn o'rganishni biling, bu sizga plus. İş o'rganib ko'ring, sizga yanada yaxshi bo'ladi. Ishlaringizga omad, sog' bo'ling.